фиги, кеф это рано. Мы собираем группу фильмологов. Я на эфир да, вам мен эйн позитив. Пошли учинкиз. Бугун я мяшу жой дамас, вам мен я мяшу ким дамас. Бугун аппах гуллар да. Адамлар на хурсант каламас. Шублан бургек туларги пуллар на хам тактим итамас. Гулли талеса гулли, пулли талеса пуллар бата. Уларда хида мамис шаклар булан. Хани кеттик. Халисилар, утри, утри, утрури. Утруваламан. Утри, я не знаю, утро валю. Без рейд масма, утри. Халисила. Я же не знаю. На малых хлеб сила. Я не стриди. Триди? Да, урги. Кили я характери. Триди не было с Георги Тептома. А я онлайн курс организовала. Мак ты давно не слишком. Кили не часы? Он всякий же шма. Окшки топ шриянсы. Окшки топ шриянсы. Хай до кисы. А инда худала шил окшки топ шридам. А так чердам. А без тебя на штоп шриянма, бали мне тала дойдет. Не чеба. Сай сам бармалаем. Сам бармал. Валя мне тогда, кергемма, саксон бервал. Инзура, инзура, уздаван инзура. Я махте, такая сохтуча из гяпа, из эси до хопки, кем ты он умер? Кяп, это узум из рахпара, мы зря сюда в нас, я фоган. Хардоем, узум, я шкурья нарсинга, узум, интеллект я нарсинга, харакет хиндига. Беда, а на трейдинг хорошо, я шкурья, утром салам, я окей, брат, так и запойла. Что, я шкурья? Маса, ты крыша. Ну, я да. А как бизнес, да? Кстати, урунда. Бизнес, бизнес. Кузна фойда, я трейдинг не фойда, брат. Ай, да, я мусам, что Узбекистан это дымбол, я ошла, я мусам, севи, я дам мадам, да, фойда, кызбала, хардоем, улбала, ойога, и тормоз была. Он нагара, узен телеп, хардоем, узен харагет, бизнес, халаш, я. А я окей, мэн, дис, я, факат, ай, ты унаш, да, бачу, да, чунки, кими, ирма, бранч, аср, пон, раканы, технология, аср, собрана. Мы хотим поговорить с Гурди, мы хотим сказать, что мы имеем обхват, мы не смотрим на Гурди, где кефет заловился. Что, уролись, уролись мы? Я тебе чем чехаролись? Кем им бежать, кем им алтис? Кем им бежать, кем им алтис? А, ну ха. Качок более дилет, кушали кизы, ничего не чехаролись. Лям, кем им едти, кем им всякий схолишь ты? О, шу, шу, труши, за кем им бежать схолишь? Ой, урок кушать ничего. Снег как чистый лист. На цветной краске упалась листья. Қызболығы мос болмаған жойлатасыз? Қызықамын. Қызықасыз? Көп олын ұрғамыз деймім. Немеге? Өзірден шықшады, өзір бошылышады. Немеде бошылышады, немеде ұрып кетасы мекен? Йоқ, ә? Короче, ёқ менен гәпле-гәпіршады.
Nima deyshadi? Tortishib qolaman. O'g'il balamiz, sen o'zingda bo'r deyman, bo'ldi. Tushunishadi. Aka tushunmasa-chi? Tushunadi. Armoningiz bormi? Bilmadim, o'ylab ko'rmadim hali. O'ylab ko'ring-chi, sizga shu imkoniyatni beramiz. Bo'lsa kerak. Nima ekan? Chunki jahldor qizlarda shunaqa bo'ladi-da. Mana shunaqa nimadandir alamni oladigan qizlarda ko'pincha shunaqa bo'ladi. Yo, bor bo'lsa kerak. Ya, aytolmayman. Ayting, voyni aytolmaysiz. Nechta odam keladi har kuni mana shu urush ko'rib ko'rishga? Urushgan? Har xil, 200 ta, 300 ta. Mana o'tayotgan, qaytayotgan bolalar, qizlar hammasi urib ketadi. Eng kuchli urgani qancha bo'lgan? Rekordga chiqadi. Chiqadi? Viloyat bolalariki rekordga chiqib ketishadi. Toshkent bolalarichi? Ha, chiqadilar ham. Viloyat bolalari kuchli ishda. Ha, ular baribir farq bo'ladi-yu. Tog'da kelgan bolalar bittada chiqib ketishadi. Qizlar yoqadi demay faqat. Qanaqa xarakterli bolalar yoqadi ko'p qizlarga? Qizlar nomidan gapiring-chi. Qizlar nomidan gapiradigan bo'lsam-mi? Menimcha haqiqiy o'g'il bola bo'lish kerak. O'g'il bola bo'lsa yoqadi-da, короче. Hozir ko'plar ketadi-da. Haqiqiy o'g'il bola qanaqa bo'ladi? Haqiqiy o'g'il bola boshqacha bo'ladi-da, bilmaydi-yu, o'zi gapirish, o'zini tutishi, xarakteristika, yurish-turishdan. Gulmi, pulmi? Gul ko'palasmi, kamalasmi? Paytgacha gul berishganda ham olmaganman. Nega? Birinchi sinfligimda 8-chi marta berishganda olgandim, o'shandan keyin hech kimga gul olmaganman. Berishni ham olmaganman. Unda biz birinchisi bo'lamiz, 8-chi sinfdan keyingi. Mana shu chiroyli gul sizga. Har doim gulday ochirib, chiroyli bo'lib yuring. Buni tashlab yubormang, gul pul loyihasidan. Har doim a'lo bo'lsin kayfiyatingiz. Hidi ham bor, hidlab ko'ring. Ya, hidlab ko'ring. O'zingizga o'xshar ekan bergan gulingiz. Oh, rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qanaqa faoliyatni bajarasiz bu yerda? Shu o'zim aylanishga kelganman. Ha, aylanishga kelmisiz? Kim bilan? Bir o'zim. Xayrliksiz asli. Shotli. Shotliga o'xshamayapsizmi? Yo, shotli, shotli. Qatli, qatli. Qoraqamishsan. Qoraqamishmi? Shunaqa aytilardi, qanaqa aytilardi? Qoraqam. O'rtog'ingiz bilan aylanishga keldingizmi? Yo, bir o'zim. O'rtog'im yo'q. A, u bo'lar kim? Yo, tanimayman. Yo, boshingiz zo'r ekan. Mikrofon shu yo'lda tanimasgan hech kimni. Ha, gap kechishanga o'xshayapsiz, ha? Ha. Gap bilan sindirib qo'yasizmi nima? Yo'q, ey. Unday odam emas. Oddiy odammiz. O'zingiz tutishingiz bor-ku. 25 yoshli yigitni beryapti, lekin ey, nechasiz? 13. Nechi sinfsiz? 13 yosh bo'lsa, nechi sinf bo'lasiz? Maktabda qilgan ishlaringizni aytib bering, nima ishlar qilgansiz maktabda? Yo'q, bizda ishkal bo'lmagan. Ishkal degan narsa yo'q. Biz gap bilan chiqib o'rganganmiz hamma narsadan. Unaqa ishkal pishkal bilan yurmaymiz. Yaqinlashmayman. Ishkal qiladi do'stlarim, lekin men boraman, gaplashaman, chiqaman shu ishkaldan. Chapga yurish yo'q, faqat o'ngga. Yo'q. Faqat o'ngga. Aldamay, maktabingiz direktori bezor deb eshitdim sizdan. Yo'q. Qanday qo'ysan maktabdan deb yurgan ekan? Yo'q, meni yosh bo'ladi, osmisiz, ey. Qanaqa rostini ayting, urushgansiz-ku? Yo'q, urushmaganman. Endi har xil paytlar bo'ladi. U agar o'zidan bo'lsa, urushmayman. Chunki muammolar bilan hal qilsa bo'ladi, hamma narsani muammolar bilan hal qilsa bo'ladi. Bu janjal bilan hech nima o'zgarmaydi. Opa. Muammolar bilan muammola qilsangiz, o'zi ham muammolarni bilib tushunadi. Muammola qilsangiz, u ketaveradi. O'zidan ketaveradi. Daraja oshadi, unga jahli chiqadi. Muammolar bilan hamma narsani hal qilsa bo'ladi, opa. Sizga kim bunaqa aql o'rgatadi? Hech kim. Bunaqa gapirish kim o'rgatadi? O'zim. Yoshligingizdan ha? Nima sabab bo'lgan? Bunaqa jiddiy gapirishingizga, chunki siz yoshingizdagi bolalar bunaqa gapirmaydi. Endi 5 qo'lingiz baravar emas. 5 ta odam ham baravar emas. Mana har xil odam bor, bilsiz agar. Motivator birorta sinf kursda o'qiganmisiz? O'rta tilda bilaman. Qaysi tillar? Qozoqcha, o'zbekcha, tojikcha, ruscha. Qozog'iston Almaty bo'lganman, Rossiya Sankt-Peterburg, Tojikiston Dushanbe, Qirg'iziston Bishkek. Sizga gulmi, pulmi? Yo'q, pul ham kerak emas, gul. Gul bering, birorta qizga podarka qilaman. Tuvalda bilan urib fortishga ochyapti-ku. Qizlarga qaramasdingiz-ku, oqib qolmasdingiz-ku? Yo'q, shunday beraman, muomala sifatida. Muomala sifatida berasizmi? Mana shu chiroyliroqini beray, qizlarga berar ekansiz. Mana shu gul sizga. Voy, bunaqasi, gul pul loyihasida hali bo'lmagan. Ko'rsatuvimizda sensatsiya. Tamadan kim surib qo'ydilar bizga? Oyim. Necha yoshsiz? 12. 12 nega pavada surasiz? 12 yosh bo'lsangiz. Yoqadimi? Bari qiz bolasiz-da, to'g'rimi? Yaxshi ko'rasiz-da oynaga qarashni. Necha soat oynaga qaraysiz? Ko'p emas. Ko'p emas? Ha. Kammi? Ha. Maktabda necha baholarga o'qiysiz? 4-5. 4-5. Xo'p, o'qituvchingiz qaysi gapi esingizda qolib ketdi? Yaqinda maktab boshlanadi mana. Yaxshi dam olinglar degan. Yaxshi dam oldingizmi? Ha. Kam bo'lmadimi? Yo'q. Dadangiz qaysi gapingizni eng ko'p xursand qiladi?
seni yaxshi ko'raman degan gap. Aytib turadimi? Ha. Ko'p aytadimi? Ko'p aytadi. Qanaqa deydi? Qanaqa qilib aytaveradi? Aytaringchi. Aytaringchi. Seni yaxshi ko'raman qizim deydi. Oyey, erib ketasizmi? Ha. Quchoqlab olasizmi? Yo'q. Nega? Dadam Rossiyada-da. Ha. Videodan gaplashasizlarmi? Ha. Har kuni gaplashasizlarmi? Har kuni. Soatiga. Soatiga. Aytib turasizmi? Ha. Men ham. Quchoqlashni xohlaysizmi? Hmm. Qachon keladi? Bilmasam. Keling deysizmi? Uncha emas. Yaqinda ketib ketdilar-da. Ketdilar. Dadangizni yaxshi ko'rsangiz ayting unda mana ko'rib turibdi deysiz. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Ey dadajonim. Bir bala tog'im dada, qadr osmonim. Gulbering. Ana chiroyli bo'l, sizga kayfiyatingiz har doim a'lo bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Har doim xursand yurasizmi, kayfiyatingiz chog'mi? Ha, endi bu yog'iga o'zim uchun yashamoqchiman-da. O, ana shunaqa bo'lish kerak. Hayotda shunaqa pozitiv bo'lish kerak, to'g'rimi? Odam o'zi uchun ham eng ko'p yashab turib yashash kerak. Ha, o'zi uchun yashash kerak-da endi. Bu yog'iga bolalarim yaxshi. 18 yoshingizda qanaqa edingiz? 18 yoshimdami? Juda chiroyli bo'lganman. Yana-chi? Juda chiroyli qiz bo'lganman. Hamma yigitlar ketimda yugurib yuradi. Ha. O'ziga bo'lgan ishonch qarang zo'rligini. Yana-chi? Yanami? Chiroyli bo'lganmanda bolalar juda sevardi. Yaxshi ko'rardi. Nechta bolaga arvon bo'ldingiz? Bitta bola sevardi, yaxshi ko'rardi. O'shanga tegdingizmi? Yo'q, o'shanga tegmadi. Nega uydagilar ko'nmadimi? O'sha yigit unaqa qildi. Yaxshi ko'rishini aytmadi. Boshqa yigitdan sovchi keldi, o'shanga berib yuborish ekan. Men u paytda yaxshi ko'rishni bilmaganman-da. Yaxshi ko'rish nimaligini bilmaganman. Kulib turasizmi har doim? Shunaqa samimiymisiz? Kulib turaman. O'zim ochiq ko'ngil bo'lsam, kulib yurishni yaxshi ko'raman. Bilinyapti, ochiq ko'ngilligingiz. Eng baxtli ayolman desam bo'ladi. Oho, motivatsiya, o'ziga ishonch, odamda mana shunaqa kuchli bo'lish kerak, to'g'rimi? O'zimga ishonaman. Oshpazman hozir, oshpazchilikda ishlayman-da. Shirin ovqatlar qilasizmi? Ha, juda shirin. Tashkent taomlarini yaxshi ko'raman. Gulmi? Pulmi? Gul. Ana bu ishlab chiroyli ko'rdi. Sizga kayfiyatingiz har doim a'lo bo'lsin. Har doim kulib yuring, har doim sog' bo'ling. Shu desanglar bugun shunaqa zo'r intervyular bo'ldi. O'zim mazza qildim. Eng muhimi ajoyib, g'aroyib suhbatlar. Kutilmagan suhbatlar ham bo'ldi va ko'rsatuvni boshdan oxirigacha ko'rganlar sizga tashakkur. Eng pozitiv boshlovchingiz men Barfina bo'ldim. Siz bilan kelasi hafta juma kuni yana ko'rishamiz. Va'da beraman, yana ko'rishamiz. Ko'rishguncha.